Gulnur. Gulnur qayerda va qachon tug'ilgan? Gulnur Beruniyda tug'ilgan deyishadi ko'pchilik, ammo bu xabarlar yolg'on. Aslida Gulnur 1994-yil 14-noyabr sanasida Xorazm viloyatining Shovot tumanida tug'ilgan. Gulnur ko'plab kliplarga tushgan xushovoz xonanda hisoblanadi. Ammo uni YouTube va Instagram sahifalarida o'zbekchilikka mos kelmaydigan ko'plab behayo o'yinlar bilan barchamizga tanish bo'lib bormoqda. U haqdagi xalqning ijobiy fikrlari salbiy tomonga o'zgarib bormoqda. Agar Gulnur shu holatda ijodini davom ettirsa, xalqning salbiy fikrlari yanada oshib boradi.